Poytaxtimizda Markaziy Osiyo davlatlari favqulodda vaziyatlar idoralari rahbarlarining navbatdagi mintaqaviy forumi doirasidagi tadbirlar boshlandi. Asosiy maqsad yuzaga kelishi mumkin bo'lgan transchegaraviy favqulodda vaziyatlarni o'z vaqtida aniqlash, ro'y berganda oqibatlarni kamaytirish, shuningdek, axborot almashish bo'yicha hamkorlikni yanada rivojlantirish. Forumda O'zbekiston, Qozog'iston, Tojikiston va Qirg'iz Respublikasi favqulodda vaziyatlar idoralari rahbarlari va ekspertlari, xalqaro tashkilotlar vakillari ishtirok etmoqda. Inson hayoti va xavfsizligi juda muhim masala. Favqulodda vaziyatlar sohasi idoralarining asosiy vazifasi turli tabiiy va texnogen omillar tufayli yuzaga keladigan favqulodda vaziyatlarning oldini olish, ularni bartaraf etish orqali aholi xavfsizligini ta'minlashdan iborat. Navbatdagi forum esa bu boradagi xalqaro hamkorlikni yanada rivojlantirish va mustahkamlashga xizmat qiladi. Anjumanning birinchi kunida Birlashgan Millatlar Tashkiloti tabiiy ofatlar xavfini kamaytirish bo'yicha mintaqaviy boshqarmasi va O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligi vakillari ishtirokida uchrashuv bo'lib o'tdi. Mehmonlarga O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligi tizimida amalga oshirilayotgan islohotlar, vazirlik tomonidan qilingan ishlar to'g'risida axborot berildi. Tomonlar transchegaraviy favqulodda vaziyatlarni aniqlash va ularning oqibatlarini bartaraf etish bo'yicha hamkorlik, ofatlar xavfini kamaytirish bo'yicha Sendai hadli dasturi forum doirasida ko'rib chiqiladigan masalalarni muhokama qildi. Forum очень важен, так как будут рассматривать. Форум Markaziy Osiyo davlatlari o'rtasida mintaqaviy strategiya borasidagi hamkorlikni yanada rivojlantirishda juda muhim. Biz xalqaro hamkorlik bo'yicha ko'plab loyihalarga guvoh bo'lyapmiz. Masalan, koronavirus pandemiyasi davrida COVID-19 ga qarshi kurashish, iqlim o'zgarishi natijasida yuzaga kelayotgan muammolarni bartaraf etish loyihalarini misol keltirish mumkin. Tashkil etilgan anjuman esa mintaqadagi davlatlar o'rtasida turli xavf-xatarlarga qarshi birgalikda strategiya ishlab chiqish, mintaqaviy va transchegaraviy xavflarni aniqlash va oldini olish bo'yicha birgalikda loyihalarni amalga oshirish imkoniyatini berish bilan ahamiyatlidir. Mintaqaviy forum qatnashchilari kunning ikkinchi yarmida Favqulodda vaziyatlar akademiyasi huzuridagi fuqaro muhofazasi institutida bo'lishdi. Delegatsiya a'zolari muassasa faoliyati, imkoniyatlari bilan yaqindan tanishdi. Shuningdek, forum ishtirokchilari uchun Temuriylar tarixi davlat muzeyi, G'alaba bog'i yodgorlik majmuasi kabi Toshkent shahrining diqqatga sazovor joylari bo'ylab ekskursiya tashkil etildi. 2013 yildan buyon muntazam o'tkazib kelinayotgan forumning asosiy muhokamalarida mintaqa bilan bog'liq dolzarb masalalar ko'rib chiqilishi va tasdiqlanishi rejalashtirilgan.